Arab tilida 8 soni mana bunday yoziladi. 1 soni esa mana bunday yoziladi. Ana endi o'ng qo'lingizga yaxshilab e'tibor berib qarang. O'ng qo'lingizda mana bunday belgi bor. Bu esa arab tilida 18 degani. Ana endi chap qo'lingizga yaxshilab bir nazar soling. Chap qo'lingizda esa mana bunday belgi bor. Bu esa arab tilida 81 degani. 81 qo'shamiz 18, 99. Buyuk va betakror bo'lgan Alloh taoloning 99 ismi. Banda qo'lini duoga ochganida Allohning buyuk 99 ismi bilan chiroyli duo qilishi zarur. Inshaalloh ijobat bo'ladi. Ana endi 81 ayramiz 18, 63. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi va sallamning vafot etgan yoshlari. Ana endi bir tasavvur qilib ko'raylik.